Kadir kechasi o'zi nima degan? Kadir kechasi deyapmiz, ha? Kadir kechasida Qur'on nozil bo'lgan ekan deyapmiz. Kadir kechasi ming oydan afzalroq, yaxshiroq, savobliroq kecha deyapmiz. O'zi kadir degan nima degani deysa, ulamolarimiz aytadilarki, kadirning ma'nosi birodarlar, kadir ulug' kecha, sharafli kecha. Ha? Biz arab tilida shunaqangi bor, fulanu zulqadr deb qo'yadi. Faloncha qadrli kishi deydi. Demak, qadr kechasidan murod Xudoning nazrida qadr ulug' bo'lgan kechadir degani. Yana bir ma'nosi qadr kechasining ma'nosi birodarlar, taqdirul xaloiq. Bandalarning bir yillik taqdirotlari bitiladigan kecha, taqdirot kechasi. Bunga Qur'onda Alloh taolo Duhon surasida astag'fir billah fiha yufrahu kullu amrin hakim dedi. U kechada, qadr kechasida har bir hikmatli ishlar ajrim etiladi va hal qilinadi dedi. Demak, kelgusi Ramazonni qadr kechasigacha bo'ladigan bandalarning taqdirotlari hal qilinadigan rahmat azob daftarlari Jabroil alayhissalotu vassalomga, nabodotlar Mikoil alayhissalotu vassalomga daftari, Azroil alayhissalotu vassalomga kelgusi qadr kechasigacha kimlar vafot qiladi, shuni ro'yxatlari beriladigan kecha degan ekan. Yana bir ma'nosi birodarlar, qadrni deydilar, diyb ma'nosi bor, ya'ni torlik ma'nosi bor. Torlik kechasi, bu nima degani desa, tanazzalul malaikatu var ruh dedi Xudo taolo. Ya'ni qadr kechasida ruh tushadi va farishtalar osmondan yer yuziga nozil bo'ladilar dedi. Demak, farishtalar va ruh. Ruh kim desa, Jabroil alayhissalotu vassalom tushar ekanlar. Endi farishtalar osmondan yerga shu qadar ko'p tushadiki, buni adadini hisobini hech kim bilmaydi, shu qadar ko'p tushganidan dunyo torib ketadi. Dunyo farishtalarga to'yib ketadi. Shuning uchun demak nima bo'ldi? Qadr kechasi, ya'ni torlik kechasi deb birodarlar nomlandi. Yana birodarlar buni ma'nosi shu ekanki, qadr kechasi deb nomlanishligini sababi li'annaha nusila fiha kitabun zu qadrin biwasitati malakin zi qadrin ala rasulin zi qadrin va ummati zati qadrin. Ya'ni bu kechada Alloh subhanahu va taoloning qadri ulug' bo'lgan kitobi, qadri ulug' bo'lgan farishtalarning vositasi bilan qadri ulug' bo'lgan payg'ambarga va qadri baland bo'lgan ummatlarga nozil bo'ldi. Demak, qadr kechasini deb nomlanishligidan maqsad nima ekan? Xudoni qadrli bo'lgan, sharafli bo'lgan kalomi o'zini nazrida qadri baland bo'lgan farishta Jabroil alayhissalotu vassalom vositalar ila qadri baland bo'lgan payg'ambarga va qadri ulug' bo'lgan ummatga Qur'oni Karim nima bo'ldi birodarlar? Nozil bo'ldi. Yoki rivoyatlarki li'annat-ta'ati fiha qadran aziman. Qadr kechasi deb nomlanishligidan maqsad bu kechani. Bu kechada qilingan taomlarning Xudoning huzurida qadri ulug', sharafi baland. Ming oydan afzalroq ajr mukofotni beradimi? Demak, bu kechadagi ibodatlarni qadr qiymati Xudoning huzurida ulug'. Oxirgisi, qadr kechasining nomlanishligidan maqsad bu kechani hech qanaqangi qadri yo'q bo'lgan bir odam, qadri yo'q, qiymati yo'q, odamlar bir tilga olmaydigan sharafsiz kishi aqomaha va ahyaha sora za qadri. Ixlos bilan, e'tiqod bilan, muhabbat bilan Allohdan savobini umid qilgan holatda qadr kechasida bedor bo'lib qadr kechasini tiriltirsa, nima bo'lar ekan? Zo sora za qadri. Xudoning huzurida qadrli bandaga aylanadi. O'zi qadri yo'q edi, bir sharafsiz kishi edi. Lekin qadr kechasini, qadrini, qiymatini bilib,
bu gecede bedar olup ibadet bilen ötkez geldiği için uşa kadirsiz, şerefsiz kişiyen Kudanın huzurunda nimet yaparken münaderler kadir ve kıymetli münaderler iyi gebelirken. Şunun için bu gecenin kadir gecesi de münaderli münaderler.